Qoldi. Mana qo'shib yurgan akalarimiz uchun. Hammasi qo'chqor uni. Hammasi qo'chqor. Puli qanaqa aka bo'ladi? Puli 7,5. 7,5 dan. 78. Qayerdiki aka ular? Yangi yo'lni qo'yilgan ekan. Hammasi sog'lom. Qo'chqor. Kamini qilib berasiz telefon qilishsa. Bunyod Nomer aytasizmi aka? 100 ming kam berdi. Endi o'zi rozi qilaman sizni. 100 ming so'm. Gaplashishyapti. Kamini beradi, seni xizmatchiga. Baraka bo'lyapti. Hozir uyga borib, pichoq qayrani olib, birga olib borib qo'ya olasiz. Ketdi. O'zim ketaveraman. Bu aka. Shuni yaxshi kunda ko'rishaylik. Baraka bo'l aka. Shu. Qanchaga bo'l aka? 67. 67 baraka bo'pti. Ketdik. Jonivor. Velosipedga. Aka, nomer aytib qo'ysangiz. Ko'rib qo'yamiz. Nomer ayt, meni olmayapsizmi hech? Yo'q, olmayapman, qani shu tushyapti. Nomer nimaga nomer ayt, yoshlar? Telefon nomeri aytaymi? 91lik. 91lik. 290. 290. 45. 45. 69. 69. Ismingiz nima aka? Ha? Ismingiz? Ismim Sir bo'lib qola olsin. Bo'ldi aka. Telefon.